Aziz bolajonlar, bugün biz sizler bilen L harfi bilen tanishamiz. L harfining yozilishi va elementlari. L harfiga oid so'zlar. La, li, lo, il, al, ol, alla, lola, ilim, til, olim, olti. Limon, olxo'ri, lavlagi, olcha. Bolajonlar, oltin tarvuz haqidagi ertakni bilasizmi? So'zlarni o'qing. Mana ota, ota shifokor. Mana ona, ona tikuvchi. Mana lola, lola o'quvchi. Mana Ali, Ali yosh bola. So'zlarni bo'g'inlab o'qiymiz. Dam olish daqiqasi. Lolalar lablariga qizil bo'yoq suribdi. Labidagi qizil bo'yoq yuzlariga uribdi.